17. pare Sure Enbiya Bismillahirrahmanirrahim Nayeti şəfqətlik və mehriban Allah'ın ismi bilen başlayman. Kişilərə ularning əməllərindən hesab elindiğan vaqt, yəni qiyamət yaqinlaşdı. Halbuki ular g'aflatdadır. Qiyomat to'g'riliq o'yinishdan yuz o'rmakdadir. Ularga Parvardigori tarafidan Qur'onda yangi vaz nasihat nazil bo'lsa, ular uningga masxir qilgan holda quloq solishadi. Ularning dillari Allohning kalomidan g'aflatdadir. Kafirlar o'zaro bu, ya'ni Muhammad alayhissalom faqat sizlarga o'xshash oddiy bir inson. Sizlar sehrni ko'rib turib, uni qabul qilamsizlar deb yo'shirin so'zlashadi. Payg'ambar aytdi: Parvardigorim osmon ziminda aytilgan so'zlarni bilib turadi. Allah so'zlaringlarni anglab turg'uchidir. Ahvolinglarni bilib turg'uchidir. Kafirlar Qur'on sehrdir deb qilmasdan, balki u Muhammadning qolaymaqan tushdiridir, balki uni o'zi o'ydirib chiqargandir, balki u shoiridir. Ilgirki payg'ambarlarga o'xshash bizga biror mo'jiza keltirsin deyishdi. Ulardan ilgiri biz halok qilgan shaharlardan, ya'ni aholisidan hech qaysisi iymon etmagan tursa, mo'jizalarni ko'rsatsang, ular iymon etamdi? Ey Muhammad, senden ilgiri farishtalarni emas, faqat insonlarni payg'ambar qilib avatdik. Agar buni bilmasanglar, ahli ilmdan, ya'ni Tavrat, Injillarni bildiganlardan so'ranglar. Payg'ambarlarni tomoq yemaydigan jasad qilganimiz yo'q. Yani ular barliq kishilarga o'xshash yeydi, ichidi. Hamda ular dunyoda o'lmay, mangu qiladigan bo'g'ini yo'q. Yani ularmi barliq kishilarga o'xshash vafot bo'ladi. Ondan ularga yordam berish, ularni inkor qilganlarni halok qilishdan iborat. Va'dimizni rost qilib berdik. Ularni va biz xohlaganlarni qutqizdik. Kufrida va gumrohlikda haddidan oshganlarni halok qildik. Sizlarning shon sharpinglarni o'z ichiga olgan kitobni, ya'ni Qur'onni sizlarga haqiqatan nozil qilib berdik. Buni tushunmamsizlar? Biz aholisi kufar bo'lgan nurg'un shaharlarni halok qildik. Ulardan keyin o'rniga boshqa qavmni paydo qildik. Ular bizning azobimizning kelganligini his qilgan chaqda ushtum tut qochdi. Farishtalar ularga masxir qilib aytdi: "Qochmanglar, bayashat turmuşinglarga, turalg'u joylaringlarga qaytinglar. Sizlardan muhim ishlarda maslahat so'ralishi mumkin." Ular: "Voy isit, haqiqatan biz zolim bo'pdik" deyishdi. Ularni o'rilgan ziroatdak halok qilib, jonlarini og'nimizga qadar ular yuqorqi faryodini takrorlab turdi. Biz osmonni, ziminni ve ularning orsidagi narsalarni o'ynab yaratganimiz yo'q. Ya'ni ularni bekor yaratmasdan qudratimizning alomatlari sifatida yaratdik. Agar biz ich pushqi qilmoqchi bo'lsak, qishimizdagi narsalar bilan qilatdik. Agar shuni iroda qilgan bo'lsak, lekin bu ulug' zotimizga muhol bo'lganlikdan bunday qilishni iroda qilmadik. Biz haq orqali botilga hujum qilamiz. Haq botilni yo'qotadi. Botil nagahan yo'qoladi. Ey kuffarlar jamoasi, Allohni bolasi bor, xotini bor deb sifatlagan so'zinglardan sizlarga voy. Osmonlardagi va zimindagilarning hammasi Allohning ilgididir. Allohning dargohidagilar, ya'ni farishtalar, Allohning ibodatidan takabburlik qilib bosh tortmaydi va yeribmi qolmaydi. Ular keç-gündüz tasbih aytadi, bo'shashmaydi. Ular, ya'ni mushriklar, zimindagi narsalarni iloh qilib oldi. Ular, ya'ni bu narsalar o'liklarni tirildiramdi? Agar osmon ziminda Allohdan boshqa ilohlar bo'lsa edi, koinotning tartibi albatta buziladi. Arishning Parvardigori Alloh ularning sifatlagan narsalardan pokdir. Allohning qilganlaridan savol so'roq qilinmaydi. Ulardan savol so'roq qilinadi. Ular Allohni qo'yib, boshqa ma'budlarni iloh qilib oldimi? Aytqinki, buningga dalillarni ko'rstinglar.
Mana bu men bilan billa bo'lganlarning kitobi, ya'ni Qur'ondir va mendan ilgirgilarning Tavrat, Injil qatorliq kitobidir. Ularning to'lisi haqni uqmaydi. Ular tavhiddan yüz örgüçilerdir. Ey Muhammed, senden ilgir avatilgan payg'ambarlarning hammasiga mendan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Manga ibodat qilinglar deb vahiy qildi. Ular ya'ni mushriklar Allohning farishtalaridan balasi bor deyishdi. Undaq emas. Allah buningdan pokdir. Farishtalar Allohning hurmatlik bandalaridir. Ular Allohga oldi bilan so'z qilishga petnamaydi. Ular Allohning amri bo'yicha ish qiladi. Allah ularning qilganlarini va qilmoqchi bo'lganlarini bilib turadi. Ular Allah rozi bo'lganlarga shafaat qiladi. Allohning hayvisidan titrab turadi. Ulardan kimki men Allohdan boshqa ilohman deydigan, uni do'zax bilan jazolaymiz. Zolimlarni shundoq jazolaymiz. Kafirlar bilmamdiki, osmonlar bilan zamin bir-biriga tutash edi. Ularni ayirib etdik. Hamma jonliq mavjudotni suvdan yaratdik. Ular Allohning qudratiga ishonmamdi. Yer tavrab ularning xotirjamsiz bo'lmasligi uchun biz zaminda tog'larni yaratdik. Ularni safarda ko'zlagan maqsadlarga yetib olsin deb tog'larda keng yo'llarni yaratdik. Osmonni biz bexatar o'ksa qildik. Halbuki ular, ya'ni mushriklar, osmondagi kun, oy, yulduzlarga o'xshash Allohning borligini va uning qudratini ko'rsagan alomatlardan g'aflatdadir. Allah kechini va kunduzni, kunni ham oyni yaratdi. Ularning har biri o'ziga xos falakda sayr qiladi. Ey Muhammad, senden ilgari insonlardan hech kishini mangu yashatqinimiz yo'q. Sen o'lsang, ular mangu yashamdi. Bundaq bo'lish hargizmi ularga muyassar bo'lmaydi. Ularning hammasi o'ladi. Har bir jon o'limning ta'mini tetig'uchidir. Sizlarni biz yomonlikqa mubtalo qilish, yaxshilik berish orqali sinaymiz. Sizlar bizning dargohimizga qaytisizlar. Amalinglarga yarasha jazolaymiz. Kafirlar seni ko'rgan chaqda sizlarning ma'budlaringlarni ayiblaydigan odam mushimu deyishib seni masxar qilishadi. Halbuki ular marhamatlik Alloh tarafidan nozil bo'lgan Qur'onni inkor qilishadi. İnson oldirang'i yaratilgan. Sizlarga alomatlarimni, ya'ni menga osiylik qilganlarni jazolayalaydiganligimni ko'rsaman. Uning vaqti soatidan burun meni oldirtib ketmanglar. Ular so'zinglarda rostchil bo'lsanglar, bu va'da, ya'ni bizga va'da qilingan azobning yuz beradigan vaqti qachon deyishidi. Agar kofirlar u chaqda yuzlaridan, dumbilaridan azobni dafi qilinmaydiganliklarini va hech qanday yordamga erishamaydiganliklarini bilsaydi, azobning baldur yuz berishini talab qilmaydi. Lekin qiyomat ularga tuyuqsiz keladi-da, ularni hayratda qoldirdi. Ular qiyomatga qarshilik ko'rsatmaydi. Ularga tavba qilish va o'zini bayon qilish uchun muhlatmo berilmaydi. Senden ilgari haqiqatan nurg'un payg'ambarlar masxar qilindi. Ularni masxar qiluvchilarga masxar qilganlikning jazosi bo'lgan azob nozil bo'ldi. Ey Muhammad, masxar qiluvchilarga sizlarni kechida va kunduzda marhamatlik Allohning azobidan kim saqlaydi degin. Balki ular Parvardigorning kalomidan yuz o'rguvchilardir. Ularning bizdan boshqa o'zlarini qo'g'daydigan ma'budlar bormi? Ularning cho'qinayotgan ma'budlari o'zlarini qo'g'dashga qodir bo'lolmaydi. Bizning yordamimizga erishamaydi. Bularni, ya'ni mushriklarni va ularning ajdodlarini dunyoning mol-mulkidan bahramand qildik. Hatto shu ne'mat ichida ularning umri uzun bo'ldi. Ularning zaminning atrofini musulmonlarga egallatish bilan qadamma-qadam toraytib berayotganligimizni ularmi bilmamdi? Ahvol mushundaq ekan, ular g'olib hisoblanamdi, mag'lub hisoblanamdi. Ey Muhammad, men sizlarni faqat vahiy orqali ogohlantirman degin. Goslar ogohlantirilgan chaqda
dəvətni anlamaydı. Ey müşriklar, sizlər sərkəşliklərin qattiqliqidan xuddi qazqa oxşaş dəvətni anlamaysızlar. Vəz nəsihətni qəbul qılmaysızlar. Əgər ular Pərverdigarından azğın azab yetsizlər, ular çoxum vay isit, Allah'ның peyğəmbərlərini inkar qilib, həqiqətən özümüzə zulm qıpdıq deydi. Qiyomat kuni biz əməllər tortildigan adalat tarazisini o'rnatamiz. Hech odamga qilchi uval qilinmaydi. Ya'ni yaxshi odamning yaxshiligi kamaytirilmaydi. Yomon odamning yomonligi oshiritilmaydi. Agar uning qichichoqliq amali bo'lsa-mu, uni hozir qilamiz. Bandalarning amallaridan hisob olishga biz yetarlikmiz. Biz haqiqatan Musa bilan Harunga Furqonni, ya'ni haq bilan botilni, halol bilan haromni, hidoyat bilan gumrohlikni, ayirg'uchi Tavratni, nurni taqvodorlarga foydalanadigan vaz nasihatni berdik. Taqvodorlar Parvardigorini ko'rmay turib, uningdan qo'rqidi, hamda ular qiyomatning dahshatidan titirguchilardir. Bu biz sizlarning tilinglarda nozil qilgan muborak Qur'ondir. Ey arab jamoasi, u shuncha ro'shan tursa-mu, sizlar uni inkor qilamsizlar? Musa Harunlardan burun biz İbrahimga haqiqatan dunyo va oxiratda yaxshilik yo'llarini ko'rsatib beradigan hidoyat ato qilgan edik. Biz uning payg'ambarligining ahli ekanligini bilatdik. Öz vaqtida İbrahim kuffarlar cho'qinayotgan butlarni mansitmay otasiga va qavmiga: "Sizlar cho'qinayotgan bu butlar nima? Ya'ni nima uchun bu butlarga cho'qinasizlar?" dedi. Ular: "Ota-bovlarimizning ularga ibodat qilib kelayotganligini bilamiz. Ya'ni ularga ota-bovlarimizga taqlid qilib cho'qinamiz" dedi. İbrahim: "Sizlarmu, ota-bovanglarmu foyda ziyon yetkazolmaydigan, anglamaydigan jonsiz butlarga cho'qindiganliginglar uchun haqiqatan ro'shan gumrohlikdasizlar" dedi. Ular: "Sen rost devatamsan yoki chaqchaq qilyaptamsan?" dedi. İbrahim aytdi: "Undaq emas. Sizlarning ibodat qilishinglarga loyiq Parvardigoringlar osmonlarning va zaminning Parvardigoridir. Ularni u yaratgan, menmi uningga qat'iy dalillar bilan guvohlik qilguvchilardanman. Allah bilan qasamki, sizlar qaytib ketgandan keyin cho'qim butlaringlarni chiqib o'tishning amalini qilaman." İbrahim butlarni chiqib poch-poch qilibdi. Ularning qaytib kelib butlarni kimning chaqqanligini so'rash uchun faqat cho'ng butni chaqmay qoldirdi. Ular bayramidan qaytib kelib butlarning chiqib ko'rib, butlarimizni mundaq qilgan kim? U haqiqatan zolimkan dedi. Ularning ba'zisi İbrahim otliq bir yigitning ularni ayblaganligini anglagan edi. Ya'ni shu qilgan bo'lishi mumkin dedi. Ular ya'ni Namrud va uning qavmining cho'nglari: "İbrahimni kishilarning oldiga eltkelinglar. İbrahimning butlarni ayblaganligiga ular guvohlik bersin" dedi. Ular: "Ey İbrahim, butlarimizni mushundaq qilgan senmi?" dedi. İbrahim: "Yo'q, balki ularning muni cho'ng shundaq qildi. Agar ular so'zlayalsa, kimning chaqqanligini ularning o'zlaridan so'rab yiqinglar" dedi. Ular bir-birini ayıplab: "Sizlar butlarga cho'qinishda haqiqatan zolimsizlar" dedi. Ondan ular xijolatchilikdan boshlarini tuvan silib: "Ularning gap qilolmaydiganligini sen obdan bilasan-ku" dedi. İbrahim aytdi: "Sizlar Allohni qo'yib, sizlarga hech foyda yetkazolmaydigan va ziyon yetkazolmaydigan narsalarga cho'qinamsizlar? Sizlarga va Allohni qo'yib, sizlar cho'qinayotgan butlarga tufi. Sizlar tushunmamsizlar?" Ular aytdi: "İbrahimni ko'ydiringlar. İlohlarga yordam beringlar. Agar ularga haqiqiy yordam bermoqchi bo'lsanglar, biz o'tqa, ey o't, İbrahimga solqin va omonlik baxsh etadigan bo'lib bergin" dedi. Ular İbrahimga ziyonkashlik qilmoqchi bo'ldi. Biz ularni eng ziyon tatquchi qildik. Biz İbrahim bilan Lotni qutqizdik. Ularni biz ahli jahon uchun barakatli qilgan zaminga ko'chirdik.
Biz onunğa, yani İbrahimға İshaqni berdik. O Pərverdigardan sormısımı? Yaqubni oşuq berdik. Yani Yaqub aleyhisselamni nəvri qilib, yoki İbrahim aleyhisselamның tələbidən ziyoda qilib berdik. Ularning hammasini yaxshi odamlar qildik. Ularni bizning amrimiz bo'yicha kishilarni bizning dinimizga yetaklaydigan peshvolar, ya'ni payg'ambarlar qildik. Ularga biz yaxshi ishlarni qilishni, namoz o'qishni, zakot berishni vahiy qildik. Ular bizga xolis ibodat qiladi. Lutga payg'ambarlikni va ilmni ato qildik. Lut İbrahim aleyhisselamga iman etgan, ergashgan va uning bilan hijrat qilgan edi. Uni oilasi bekchivozlik, qaraqchilik qatorliq yomon qiliqlarni qiladigan shahardan qutqizdik. Haqiqatan ular yomon fosiq qavm edi. Biz uni rahmetimiz doirasiga kirgizdik. U haqiqatan yaxshilardan edi. Nuhning qissasini bayon qilgan. O'z vaqtida u mazkur payg'ambarlardan burun qavmiga Pərverdigarım yer yüzüdə kuffarlardan birini qoymag'in deb beddua qilgan edi. Biz uning duosini ijobat qildik. Uni va uning oilasidagilarni va uning bilan birga bo'lgan mo'minlarni buyuk balodan, ya'ni to'pon balosida g'arq bo'lishdan qutqizdik. Ya'ni Nuhni qavmining sharridan qutqizib, ularni halok qildik. Bizning oyatlarimizni inkor qilgan qavmiga qarshi uningga yordam berdik. Ular haqiqatan yomon qavm edi. Ularning birini qo'ymay hammasini g'arq qildik. Davud bilan Sulaymonning qissasini bayon qilgan. O'z vaqtida bir qavmning qo'yi kechisi ziroatni yeb buzvatganda, u ikkisi ziroat to'g'risida hukm chiqargan edi. Ularning hukmiga biz shahid edik. Qanday hukm qilishni biz Sulaymonga bildirdik. Ularning har biriga hikmatni va ilmni ato qildik. Tog'larni, qushlarni Davud bilan tasbih etishga musahhar qildik. Shunda qilishga biz qodir edik. Janglarda sizlarni yordar bo'lishdan saqlash maqsadida Davudga sizlar uchun savut yasashni o'rgatdik. Sizlar buningga shukr qilamsizlar? Ya'ni shukr qilinglar va ne'matning qudratini bilinglar. Ne'matning qadrini bilinglar. Sulaymonga qattiq chiqadigan shamolni muhassar qilib berdik. Shamol Sulaymonning amri bo'yicha biz barkatli qilgan zamonga, ya'ni Shamga boradi. Biz hammani bilguchimiz. Sulaymonga yana bir qism shaytonlarni musahhar qilib berdik. Ular dengizlarga cho'kib, uningga uncha marjon go'harlarni suzib chiqadi. Ular yana shaharlarni, egiz saroylarni silishdek boshqa ishlarni qiladi. Biz ularni Sulaymonning itoatidan chiqishdan saqlaydik. Ayyubning qissasini bayon qilgan. O'z vaqtida u Parvardigorga haqiqatan meni bola, ya'ni qattiq kasal o'rib oldi. Sen eng marhamatliksan deb duo qildi. Uning duosini ijobat qildik. Uning beshiga kelgan bolani ko'tarib etdik. Uningga rahim qilganligimiz, ibodat qiluvchilarga ibrat qilganligimiz uchun. Uningga oilasini va uningga o'xshash bir barobarni ziyoda ato qildik. Uningga oilasini va uningga o'xshash bir barobarni ziyoda ato qildik. Ya'ni uning o'lgan bolalarining va yo'qolgan mollarining o'rniga bir hassa ko'p bola, bir hassa ko'p mol berdik. İsmail, İdris va Zulkifillarning qissasini bayon qilgan. Ularning hammasi sabrlik edi. Ya'ni Allohga ibodat qilishda chidamliq edi va gunohlar oldida o'zini tutib oladi. Ularni rahmetimiz doirasiga kirgizdik. Ular haqiqatan yaxshilardan edi. Yunusning qissasini bayon qilgan. O'z vaqtida u qavmining iymon etmaganligidan xafa bo'lib, shahridan chiqib ketgan edi. U bizni beliqning qornida o'zini qismaydi deb o'yladi. U qorong'ulikda, ya'ni beliqning qornida Parvardigorim, sendan bo'lak hech ma'bud barhaq yo'qdir.
Sen cimi kemçiliklerden paktursan, men haqiqatan öz nefsimge zulüm qığıcılardan boldum, dep nida qıldı. Onun duasını icabet qıldık. Onu beliq yutqan çağdaki g'amdan xalas qıldık. Şuningdek müminlerni ağırçılıklardan xalas tapqızımız. Zekeriyanın qıssasını bayan qılgın. Öz vaqtida o, ey Perverdigarım, meni balısız, varıssız yalğız qoymasan, sen en yaxşı varıstursan, yani hemme adam ölüdü, senli baqi qalısan, dep nida qıldı. Biz onun duasını icabet qıldık. Onunğa Yahyani ata qıldık. Onunğa xotunni özgertip berdik. Yani tuğduğan qılıp berdik. Yuqorqi peygamberlerning duasını icabet qilishimiz şunun üçün idi ki, ular yaxshi ishlarni qilishga oldiraydi. Rahmetimizni umid qilib, azobimizdan qo'rqib bizga duo qiladi. Bizga kamtarlik bilan ibodat qiladi. Nomuzini saqlagan ayolning, ya'ni Maryamning qissasini bayon qilgin. Uningga, ya'ni kiyimning ichiga bizning tarafimizdan bo'lgan ruhni pöladik. Pölangan ruh uning ichiga kirib, u Isoga homildor bo'ldi. Uni va o'g'lini, ya'ni Iso bilan Maryamni ahli jahon uchun bizning qudratimizni ko'rsatadigan dalil qildik. Ey insonlar, sizlarning dininglar haqiqatan bir dindir. Men sizlarning parvardigoringlardirman. Manga ibodat qilinglar. Ular dinda ixtilof qilishib, firqalarga bo'linib ketdi. Hammasi bizning dargoyimizga qaytquchilardir. Kimki mümin bulup yaxshi amallarni qiladigan, uning amalining savobi zoya ketmaydi. Uning amalini, ya'ni nomi amalini cho'qim xotirlab qo'yamiz. Biz halok qilgan shahar aholisining dunyoga qaytishi mumkin emas. Yajuj Majuj to'smasi ejitilganda, ular zaminning har bir to'pliklaridan oldirab chiqib keladi. Rost va'da, ya'ni qiyomatning vaqti yaqinlashdi. O günde kapırlarının közleri çekçeyip kalıdı. Ula, vay isid, bunundan biz gafletlik qıptık. Belki biz özümüzge zulüm qıptık, deyişidu. Ey müşrikler, hakikaten sizler Allah'ını koyup ibadet qilgan narsanlar bilan dozaqqa yiqilg'i bo'lasizlar. Sizler dozaqqa kirsizlar. Agar sizler ibadet qilib butlar ilohlar bo'ladigan bo'lsa, dozaqqa kirmagan bo'ladi. İbadet qiluvchi va ibadet qilinuvchilarning hammasi dozaqda mangu qoladi. Ular dozaqda hamisha faryod chekadi. Azobning qattiqligidan ular dozaqda hech narsani anglamaydi. Biz tarafdan berilgan baxt saodatga tegishli bo'lganlar, ya'ni toat ibodatga tavfiq berilib, to'g'ri yo'lda ibodat qilgan saodatmand bandalar dozaqdan yiroq qilinadi. Ular dozaqning shapsini anglamaydi. Ko'ngli tatqan nazu ne'matlar ichida mangu qoladi. Cho'ng qo'rqinish, ya'ni qiyomatning dashti ularni qayg'uga solmaydi. Farishtalar, Alloh sizlarga va'da qilgan kun mushu deb ularni jannatning darvozalari oldida qarshi oladi. U kunda osmonni putukchi narsa yozilgan qog'ozni yugigandek yugaymiz. Mahluqotlarni dastlabda qandoq yaratgan bo'lsak, shu holatda asliga qaytaramiz. Bu biz üstümüzge algan va'dadir. Onu cho'qim ishga oshiramiz. Biz Lavhul Mahfuzda azalda yozgandan keyin Davudga nozil qilingan Zaburda ziminga, ya'ni jannat ziminga haqiqatan mening yaxshi bandalarim varislik qiladi deb yozdik. Bu Qur'onda Allohga ibodat qiluvchi qavm uchun xabarlar va nasihatlardan albatta yetarlik bor. Ey Muhammed, seni biz bütün ahli jahon uchun faqat rahmat qilib avatdik. Ey Muhammed, mushriklarga Bana vahiy qilindiki, sizlarning ilohinglar bir ilohdir. Sizlar bo'ysunamsizlar degin. Agar ular islomdan yuz o'risa, aytqinki, men sizlarga haqiqatni hech kishini o'yirmasdan o'xshash uqtirdim. Sizlarga va'da qilingan azob yaqinmi, yiroqmi uqmayman. Alloh haqiqatan oshkor so'znimi, sizlarning yo'shirganliklaringizni bilib turdi. Bilmasmanki u, ya'ni sizlarga berilgan jazoning kechikishi
sizlar uchun sinoq va vaqtliq foydalanish bo'lishi mumkin. Payg'ambar aytdi: Parvardigorim, mening bilan Makka kuffarlarining orasida odillik bilan hukm chiqargin. Bizning Parvardigorimiz marhamatlik Allohdir. Sizlarning bo'xton so'zlaringlarga qarshi ilohdan yordam tilayman. Sizlarning bo'xton so'zlaringlarga qarshi Allohdan yordam tilayman. Sura Haj. Nəhayət şəfqətlik və mehribon Allahның ismi bilan boshlayman. Ey insonlar, Parvardigoringlardan, ya'ni azobdan qo'rqinglar. Qiyomatning zilzilasi haqiqatan cho'ng ishdir. U kunda har bir sut emitayotgan ayol qattiq qo'rqinishdan tengirqab qilish bilan emitayotgan bovuqini unutuydi. Har bir homildor ayolning bo'yidan ajrab ketadi. İnsanlarni mast ko'rsan, halbuki ular haqiqatda mast emas. Demak, qiyomatning dahshati ularni as hushidan ketkizib etgan. Lekin Allohning azobi qattiqdir. Ba'zi kishilar Allohning qudrati va sifatlari ustida hech qanday dalilsiz munozirlashadi. Har bir sarkash shaytonga, ya'ni haqdan to'squchi kuffarlarning katta boshlariga agichidi. Alloh hukm qiladiki, kimki shaytonga agichadigan, shayton uni ozdirdi va jahannamning azobiga so'raydi. Ey insonlar, agar sizlar qayta tirilishdan shaklansanglar, gumoninglarning tugishi uchun aslidagi yoritilishinglarga qaranglar. Biz sizlarga Allohning qudratini bayon qilish uchun otanglar Odam alayhissalomni tuproqdan, uning avlodini oldi bilan obimanidan, ondan laqti qondan, ondan shaklga kirgizilgan va kirgizilmagan parcha go'shtdan yaratdik. Biz xohlagan odamni bachidonda muayyan muddatgacha qoldiramiz. Ondan sizlarni onanglarning qornidan buvoqliq holtinglarda chiqaramiz. Ondan sizlarni asta-asta kuch-quvvatga to'ldiramiz. Sizlar kamolatga yeshi qiron vaqtinglarga yetisizlar. Ba'zinglar yoshliqinglarda vafot bo'lib ketisizlar. Ba'ziringlar ilgari bilgandan keyin hech narsani bilmas, holtinglarga qaytarilishinglar uchun nihoyat qirib ketguncha hayot qoldiribsizlar. Alloh taoloning o'lganlarning qayta tirildirishga qodir ekanligini ko'rsatgan yana bir dalil shuki, sen zaminni qaqas ko'rsan. Uningga biz yomg'ir yog'dirsak, u jonlanadi va ko'paydi va ko'pishidi. Turli chiroyli o'simliklarni undirib berdi. Bu, ya'ni Alloh taoloning insonni va o'simliklarni yuqoriqidek yoritishi, Allohning haq ekanligini, o'liklarni tiriltira oladiganligini va har narsaga qodir ekanligini sizlarga bildirish uchundir. Shundaqla qiyomatning shaksiz bo'lganligini, qabrlardagi o'liklarni, o'lik zaminni, o'simliklarni undirish bilan tirildirgandek, Allohning tirildirganligini bildirish uchundir. Ba'zilar to'g'ri tunishga ilib boradigan hech qanday haqiqiy ilmsiz, hidoyatsiz va nurli kitobsiz holda Alloh to'g'risida munozirlashadi. Uning munozirlashishi nuqul nafs xohishi va tarsolikdandir. U kishilarni Allohning yo'lidan ozdirish uchun mag'rurona yuriydi. U dunyoda xorliqqa duchor bo'ladi. Oxiratda uningga ko'ydirgichi o'tning azobini tetitimiz. Uningga xorliq bilan azob sening qilmishlaring, ya'ni kufring bilan gumrohliqing tufaylidandir. Alloh bandalariga hargiz zulm qilguvchi emasdir deyiladi. Ba'zilar Allohga shak shubha bilan, ya'ni turoqsiz holda ibodat qiladi. Agar uningga yaxshilik yetsa, dinda turadi. Bundaq odam munofiq bo'lib, Allohga dili bilan emas, faqat tili bilan ibodat qiladi. Agar uningga baxtsizlik yetsa, dindan yenib oladi. U dunyo va oxiratda ziyon tortadi. Bu ro'shan ziyondir. U Allohni qo'yib, foyda ziyon yetkazolmaydigan butqa cho'qinadi. Bu cho'nqur gumrohlikdir. U mushriklarning qarashi bo'yicha but qiyomat kuni shafaat qiladi degandimi?
albatta zini foydasidan yaqin bo'lgan narsaga cho'qinadi. U but rostilla yomon madadkordir. Rostilla yomon hamrohdir. Shubhisizki, Allah iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarni ostidan o'stanglar iqib turadigan jannatlarga kirgizadi. Allah haqiqatan xolig'ini qiladi. Ya'ni xohlagan odamga savob berdi, xohlagan odamga azob qiladi. Kimki Allah payg'ambarga dunyo va oxiratda hargiz yordam bermaydi deb gumon qiladi ekan, u to'risqa org'amchi silib bo'g'ilib o'lsin. Bo'g'ilib olsin. Qarasunki, uning bu tadbiri g'azabini bosa olamdi. Ya'ni Allah payg'ambari Muhammad alayhisalomga yordam bermaydi deb o'ylaydi ekan, u eslib o'lib olsin. Agar bu uning xofiliqini bosa oladigan bo'lsa, chunki Allah payg'ambarga cho'qim yordam berdi. Shuningga o'xshash, ya'ni ilgirki kitoblarni nozil qilganimizga o'xshash, Qur'onni Muhammad alayhisalomga ro'shan oyatlar qilib nozil qildi. Allah xohlagan odamni hidoyat qiladi. Ya'ni Allohdan boshqa hech hidoyat qiluvchi yo'q. Allah xohlagan odamni to'g'ri yo'lga boshlaydi. Mo'minlar, Yahudilar, yulduzlarga cho'qing'uvchilar, Nasaralar, Majusilar, ya'ni otaşparastlar va mushriklar uchun qiyomat kuni Allah haqiqatan hukm chiqaradi. Ya'ni Allah Taala mo'minlar bilan mazkur 5 firqa orasida to'g'ri hukm chiqarib, mo'minlarni jannatga, kuffarlarni do'zaxga kirgizadi. Allah haqiqatan hamma narsani ko'rib turg'uchidir. Bilmamsanki, osmondagilar, ya'ni farishtalar, zimindagilar, ya'ni insonlar, jinlar va ziminda yashaydigan barliq maxluqotlar, kun, oy, yulduzlar, tog'lar, daraxtlar, hayvonotlar Allohga bo'ysunib, Allohning tasarruf qilishi bo'yicha harakat qiladi va nurg'un kishilar Allohga sajda qiladi. Nurg'un kishilar kufri sababli azobga duchor bo'ladi. Azobga duchor bo'ldi. Allohning xorlishiga uchragan odamga hurmatlig'ichi chiqmaydi. Allah haqiqatan xolig'ini qiladi. Ya'ni azob qilish, rahim qilish, aziz qilish, xor qilish, boy qilish, kambag'al qilish Allohning xohishidagi ish bo'lib, Allohga hech kishi ta'arruz qilolmaydi. Mo'minlar va kuffarlardan iborat bu ikki firqa Parvardigori to'g'risida munozirlashdi. Ya'ni mo'minlar bilan kuffarlar Allohning dini ustida ba'zi munozir qilishib, mo'minlar Allohning diniga yordam bermoqchi bo'ldi. Kuffarlar Allohning nurini o'chirmoqchi bo'ldi. Kofirlarga o'tdan kiyimlar bichildi. Ularning boshlari ustidan yuqori haroratli qaynoq suv qo'yildi. Uning bilan ularning ish bag'ri va terlari eritildi. Ular temir to'qmoqlar bilan urildi. Har qachon ular yetayotgan g'am qayg'uning qattiqligidan do'zaxdan chiqmoqchi bo'lsa, ular do'zaxga qaytarildi. Ularga ko'ydirguchi do'zax azobini tetinglar deyildi. Allah haqiqatan mo'minlarni va yaxshi amallarni qilganlarni ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kirgizadi. Ular jannatlarda oltin bilaguzuklarni va marvoyitlarni zinnat buyumlari qiladi. Ularning kiyimi ipakdan bo'ladi. Ular yaxshi so'zga, ya'ni kalima tavhidga hidoyat qilindi. Allohning yo'liga hidoyat qilindi. Kofirlarga, kishilarni Allohning yo'lidan to'squchilarga, u o'tirishliq bo'lsin yoki sirtdan kelgan bo'lsin, biz kishilarga ibodatgoh qilgan Masjidi Haramdan to'squchilarga, ya'ni haj farzini ado qilish uchun Masjidi Haramga kelgan mo'minlarni to'squchilarga qattiq azobni tetitimiz. Kimki Masjidi Haramda zulm bilan gunoh qilmoqchi bo'ladi ekan, uningga qattiq azobni tetitimiz. O'z vaqtida Ibrohimga Baytullohning o'rnini tayinlab berdik. Uningga aytdikki, "Menga hech narsani sherik keltirmagin. Tavob qiluvchilarga, qiyom qiluvchilarga, ruku qiluvchilarga, sajda qiluvchilarga mening uyimni pok qilgin." Kishilarning orasida ularni hajga chaqirib nido qilgin. Ular piyoda va urug' to'gilarga minib keladi.
uruq tөгілә yiroq yo'llarni besib keladi. Kishilar o'zlariga tegishli bo'lgan diniy va dunyoviy manfaatlarni ko'rsin. Belgilangan kunlarda, ya'ni qurbonlik kunida Allah ularga rizq qilib bergan chorva-mollarni, ya'ni to'yga, qo'y, o'shkilarni Allohning ne'matlariga shukr qilish yuzidan Allohning ismini aytib qurbonlik qilsin. Sizlar qurbonliklarning go'shidan yanglar, muhtojga, faqirga beringlar. Ondan ular kirlarini tozlasın. Yani ihramdan chiqqandan keyin chochlarini, tirnoqlarini olsin. O'z ustiga olgan ibodatlarini ado qilsin. Qadimiy bayt, ya'ni Baytullohni tavob qilsin. Haj ibodati ana shudur. Kimki Allohning dinining ahkomlarini ulug'lasa, ya'ni haj jarayonida Allohning buyurganlarini bajo keltirib, ma'ni qilgan ishlardan cheklansa, bu Parvardigorning dargohida uning dunyo va oxiratdagi uchun yaxshidir. Sizlarga chahar paylardan Qur'onda haromligi bayon qilinganlardan boshqalari halol qilindi. Sizlar butlardan iborat nejisdan saqlaninglar. Yolg'on guvohlik berishdan saqlaninglar. Allohga xolis ibodat qilinglar. Uningga sherik keltirmanglar. Kimki Allohga sherik keltirdigan, u go'yo osmondan toshlanib, qushlar uni ilib qochgandek yoki bo'ron uni ilib berib, yiroq joyga tashlab bo'lib qoladi. Ish mana shundoq. Kimki diniy ishlarni, jumladan hajning amallarini, qurbonliklarni ulug'laydi ekan, bu dillarning taqvodorligidandir. Muayyan muddatgacha, ya'ni bo'g'izlaydigan vaqtgacha qurbonlik mollaridan seg'ib, nasllantirib, minib foydalansizlar. Ondan uni bo'g'izlashga tegishlik joy Baytullohning yenidir, ya'ni haramdir. Her ümmet Allah ularga rizq qilib bergan chorvalarni shukr qilish yuzidan qurbonlik qilganlarda Allohning ismini aytsin deb ularga qurbonlikni belgiladik. Sizlarning ilohinglar bir ilohdir. Uning bo'ysuninglar. Itoatmanlarga xush xabar bergin. Ular shundoq kishilarki Alloh yod etilsa, ularning dillari qo'rqib titraydi. O'zlariga yetgan aziyatlarga sabr qiladi. Namaz o'taydi. Ularga biz rizq qilib bergan narsalardan yaxshilik yo'llariga berdi. Kabe'ga ilib berilgan to'gini Allohning dinining alomatlaridan, ya'ni hajning ahkomlaridan qildik. Ularda sizlarga nurg'un foyda bor. Ularni qator qilib turg'izib, ya'ni ularning oldi sol putini bog'lab, 3 put bilan turg'izib bo'g'izlig'inglarda Allohning ismini tilga elinglar, ya'ni bismillah denglar. Ular bo'g'izlanib jini chiqqanda ularni yanglar. Qanoatjon muhtojlarga va saillarga beringlar. Sizlarni shukr qilsin deb u to'glarni sizlarga bo'ysundirib berdik. Allohga ularning go'shtlari va qonlari yetib bormaydi. Allohga yetidigini faqat sizlarning taqvodorliginglardir. Allohning sizlarni o'zining ahkomlariga yetaklaganligini ulug'lashinglar uchun Allah ularni sizlarga oshundoq bo'ysundirib berdi. Yaxshi ish qiluvchilarga oxiratda baxtga erishadiganligi bilan xush xabar bergin. Allah mo'minlarni cho'qim qo'g'daydi. Allah har qanday xiyonatchi, noshukr bandini do'st tutmaydi. Hujum qilinuvchilarga zulmga uchraganliklari uchun qarshilik ko'rsatishga ruxsat qilindi. Allah ularga yordam berishga albatta qodir. Ular faqat Parvardigorimiz Allah deganliklari uchunla o'z yurtlaridan nahaq haydab chiqarildi. Agar Allah insonlarni bir-biriga qarshilik ko'rsatgizmagan bo'lsa, rohiblarning ibodatxonalari, chirkovlar, yahudiylarning ibodatxonalari va Allohning nomi ko'p yodlanadigan masjidlar albatta vayron qilinadi. Kimki Allohning diniga yordam berdi ekan, albatta Allah uningga yordam berdi. Allah albatta kuchlidir, g'olibdir. Allohning yordamiga erishishga haqliq bo'lganlar shundoq kishilardirki, agar ularni yer yuzida ustunligiga ega qilsak, namozni ado qiladi, zakot beradi, yaxshi ishlarga buyuradi, yomon ishlardan to'sidi. Ishlarning oqibati Allohga mansubdir.
Ya'ni hamma ishlar oxiratda Allohga qaytadi. Agar Makka mushriklari seni inkor qilsa, sen tunji inkor qilinguchi payg'ambar emassan. Sendan burunqi payg'ambarlar inkor qilinib sabr qilishgan. Ulardan burun Nuhning qavmi Ad xalqi, Samud xalqi, İbrahimning qavmi, Lutning qavmi, Madyan aholisi payg'ambarlarni inkor qilgan. Musa mu inkor qilingan. Kafirlarga möhlat berdim. Ondan ularni jazoladim. Mening ularga bergan jazoyim qanday ekan? Nurg'un shahar aholilari zolim bo'lganliklari uchun shaharning uylarining o'gizlari o'rilib, ustiga tomlari yiqilgan. Nurg'un tashlandiq quduqlar va egiz imoratlar aholisiz qolgan. Ular ziminda sayr qilmadimi? Shuning bilan ular, ya'ni sayr qilib, tushundigan dillarga yoki anglaydigan quloqlarga ega bo'lmadimi? Haqiqatan ko'zlarla ko'r bo'lmaydi. Lekin ko'kraklardagi qalblar ko'r bo'ladi. Ya'ni haqiqiy ko'rlik ko'zning ko'rligi emas, dilning ko'rligidir. Ko'r odam ibrat olmaydi va tushunmaydi. Ey Muhammad, ular, ya'ni mushriklar masxara qilish yuzidan sendan azobning tez nozil bo'lishini talab qiladi. Azob cho'qim nozil bo'ladi. Lekin uning nozil bo'lishining muayyan vaqti, soati bo'ladi. Allah va'dasiga hargiz xiloflik qilmaydi. Allah bandalarini jazolashga oldirab ketmaydi. Haqiqatan Parvardigorning dargohida bir kun sizlar sanaydigan 1000 yilchilikdir. Haqiqatan Parvardigorning dargohida bir kun sizlar sanaydigan 1000 yilchilikdir. Nurg'un shahar aholilari zolim turug'liq, ularga men möhlat berdim. Ular bu möhlatga mag'rur bo'lib ketdi. Ondan, ya'ni ularga uzoq muddat möhlat berganimdan keyin ularni jazoladim. Oxir qaytadigan joy mening dargohimdir. Ya'ni oxir hammasi menga keladi. Ey Muhammad, Allohning azobining tez nozil bo'lishini talab qiluvchilarga aytqinki, ey insonlar, sizlarga men haqiqatan oshkor ogohlantiruvchiman. İman etqanlar va yaxshi amallarni qilganlar mag'firatga va esil rizqqa, ya'ni jannatga erishadi. Bizni ojiz bilib, oyatlarimizni yo'q chiqarish uchun tirishquchilar, ana shular ahli do'zaxdir. Biz sendan ilgari avatgan qaysi bir rasul, qaysi bir payg'ambar bo'lmasin, u Alloh nozil qilgan oyatlarni o'qigan chaqda shayton hamon uning qiroatiga shubha soladi. Allah şeytanның sağan şübhisini berbat qilgandan keyin o'zining oyatlarini mustahkam qiladi. Allah hammani bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Alloh taolaning mundaq qilishi dillarida munofiqlik iliti bo'lani, dillari qasabatlashib ketganlarni, ya'ni Abu Jahl, Nazr, O'tbaga o'xshash Allah'ның zikriga dili eribas kuffarlarni şeytanның sağan şübhisi bilan sınash uchundir. Zalimlar, ya'ni yuqoridagi munofiqlar, mushriklar haqiqatan Allohga va uning payg'ambariga qattiq adovatlidir. Alloh taolaning mundaq qilishi ilm ahllarining Qur'onning Parvardigorining tarafidan kelgan haqiqat ekanligini bilishdir. Shuning bilan uningga iymon etishlari, dillarining Qur'onga bo'ysunishi uchundir. Allah mo'minlarni haqiqatan to'g'ri yo'lga boshlovchidir. Kofirlar toki ularga qiyomat ushtumtut kelguncha yoki ularga qiyomat kunining azobi yetguncha Qur'ondan hamon shaklanadi. Bu kunda podshohlik yolg'iz Allohga xosdir. Allah bandalar orasida adil hukm chiqaradi. İman etgan va yaxshi amallarni qilganlar turli nozu ne'matlar bor jannatlarda bo'ladi. Kofirlar va bizning oyatlarimizni inkor qilganlar do'zaxda xor qilguchi azobga duchor bo'ladi. Allohning yo'lida hijrat qilganlarga, ondan jihad qilib o'ldirilganlarga yoki kasal bilan o'lganlarga Alloh cho'qim yaxshi rizq, ya'ni jannatning mangulik ne'matlarini ato qiladi. Rizq beruvchilarning eng yaxshisi haqiqatan yolg'iz Allohdir. Allah ularni albatta, ular memnun bo'ladigan joyga, ya'ni jannatga kirgizadi.
Allah haqiqatan ularni mamnun qiladigan narsalarni bilguchidir, halimdir. Ya'ni ularning dushmanlarini jazolashga oldirab ketmaydi. Ish mana shundoq. Kimki qanchalik zulmga uchrab, shunchalik intiqomini olgan bo'lsa, ondan yana zulmga uchrasa, Allah uningga cho'qim yordam berdi. Allah haqiqatan nihoyat afv qiluvchidir, nihoyat mag'firat qiluvchidir. Shu narsa Allohning qudratining alomatlaridandirki, Allah kechini kunduzga, kunduzni kechiga kirgizadi. Shuning bilan kecha kunduzning uzun qisqa bo'lishi fasllar bo'yicha navbatlashib turadi. Allah bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir, ahvolini ko'rib turg'uchidir. Bu qudrat shuning uchundirki, Allah haqdir. Mushriklarning Allohni qo'yib ibodat qiladigan narsalari, ya'ni butlari botildir. Batıldır. Allah hamma narsadan üstündür, büyüktür. Allah'ның bulutdan yağmur yağdırıp berdiganligini, şunun bilan zaminni yeşil zarlıqqa aylandırdiganligini ko'rmadingmi? Allah haqiqatan nihoyat mehribondir, hammadan xabardardir. Osmonlardagi va zamindagi shaylarning hammasi Allohningdir. Ya'ni Allohning mulkidir, Allohning mahluqotidir, Allohning tasarrufi ostidadir. Allah haqiqatan hammadan behojatdir, hamdu sanoga loyiqdir. Allah'ның yer yüzüdeki narsalarni o'zining amri bo'yicha dengizda yurayotgan kemilarni sizlarga bo'ysundirib berganligini ko'rmadingmi? Osmonning zaminga tushib ketmasligi uchun Allah osmonni to'xtatib turdi. Faqat Allohning izni bilan osmonning qiyomat bo'lgan chog'da tushib ketishi buningdan mustasno. Allah insonlarga haqiqatan nihoyat shafqatlidir, nihoyat mehribondir. Allah sizlarga hayotlik berdi. Hayotlik berdi. Ondan sizlarning jininglarni oladi. Ondan sizlarni tirildirdi. İnson haqiqatan Allohning ne'matlariga noshukirlik qiluvchidir. Har ummat uchun bir shariat bekitdi. Ular shu shariatga amal qiladi. Mushriklar shariat ishida sen bilan jidallashmasin. Kishilarni Parvardigoringning ibodatiga da'vat qilgin. Sen haqiqatan shaksiz to'g'ri yo'lda tursan. To'g'ri yo'lda tursan. Agar ular sen bilan jidallashsa, aytqinki, Allah sizlarning qilmishinglarni obdan biladi. Allah qiyomat kuni sizlar ixtilof qilishgan narsalar ustida hukm chiqaradi. Bilmamsanki, Allah osmon, zimindagi shaylarni bilib turdi. Bu haqiqatan lavul mahfuzda yozilgan. Bu ya'ni bilish haqiqatan Allohga oson. Ular ya'ni Quraysh kufarlari Allohni qo'yib ibodat qilishning durustligiga, Allah hech qanday dalil tushirmagan narsalarga va o'zlari bilmaydigan narsalarga, ya'ni butlarga cho'qinadi. Zolimlarga hech qanday madadkor yo'q. Kofirlarga bizning ro'shan oyatlarimiz o'qib berilsa, ularning chehrlarida qo'shimizda turilganlikdan inkor qilganligini ko'rsan. Ularning bizning oyatlarimizni o'qib beruvchilarga hujum qilg'ili tas qolganligini ko'rsan. Aytqinki, sizlarga men buningdanmi yomonroqini aytib beraymi? U do'zaxdir. Allah uni kofirlarga va'da qildi. Ular qaytib boradigan joy nima degan yomon? Ey insonlar, ya'ni mushriklar jamoasi, bir misol keltirildi. Uningga quloq selinglar. Şübhəsizki, sizlər Allah'ını qoyub çoxunuyatqan butlarning hammasi yığılğan təqdirdimi bir çivinni yartanmaydı. Aqli bor odam qandaqmı moşundaq butlarni ma'bud qilib olib ularga çoxunudu? Çivin ularning badanidan bir narsani, ya'ni butqa surkab qo'yilgan xushpuroq bir narsani ilib qochsa, uni chivindan tortib ololmaydi. Butmu va uningga cho'qing'uchimi ojizdir. Ular arzimas butlarni Allohga sherik qilib olib, Allohni tegishli ravishda ulug'lashmadi. Shubhisizki, Alloh haqiqatan kuchlidir, g'olibdir. Alloh farishtalardanmi payg'ambarlarga vahiy yetkazish uchun, insonlardanmi shariatni bandalariga yetkazish uchun elchilarni tanlaydi. Alloh haqiqatan bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir. Qilmishlarini ko'rib turg'uchidir. Allah ularning oldidagi narsalarni,
ya'ni ularning hozirgi ahvolini va hozirgi ishlarini va orqasidagi narsalarni, ya'ni kelgusidagi ahvolini va kelgusidagi ishlarini biladi. Bandalarning ishlarining hammasi Allohga qaytariladi. Allah ularga ya mukofot ya jazo beradi. Ey mo'minlar, baxtga erishishinglar uchun ruku qilinglar, sajda qilinglar, ya'ni tazarru bilan namoz o'qinglar. Yolg'iz Parvardigoringlarga ibodat qilinglar. Yaxshi ishlarni, ya'ni xish aqrabolarga sil rahim qilish, yetim yesirlarning beshini silash, kechasi tahajjud namozi o'tash qatorliq ishlarni qilinglar. Allohning yo'lida pul milinglar bilan, jininglar bilan toqatinglarning yetishicha jihad qilinglar. Allah dinga yordam berishga ummatlar orasidan sizlarni tanladi. Eng mukammal shariat va ulug' payg'ambarni sizlarga xos qildi. Sizlarga dinda hech qanday mushkullikni qilmadi. Sizlar toqat qilolmaydigan ishlarni qilishga taklif qilmadi. Bu otanglar Ibrohimning dinidir. Bu to'g'ri din bo'lganligi uchun uni mahkam ushlanglar. Allah sizlarni ilgari, ya'ni Qur'ondan ilgariki kitoblarda musulmon deb atgan edi. Qur'ondami shundoq atadi. Allah payg'ambarni sizlarga guvoh bo'lishga va sizlarni kishilarga guvoh bo'lishga tanladi. Namoz o'qinglar, zakot beringlar, Allohga yepishinglar. Allah sizlarning eganglardir. Allah nima degan yaxshi ega, nima degan yaxshi madadkor.